assalomu alaykum kanalimga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan rulet tayyorlaymiz bismillahi rohmani rohim deb isishimizni boshlaymiz demak idishimiz quruq va toza bo'lishi kerak oltita tuxumni oqini sarig'idan ajratib olaman bitta oq ok, bitta qora rulet qilmoqchiman qo, bunda o'n ikkita tuxum ishlatyapman oltitasiga oq ok, oltitasiga qora biskvit qilamiz mana tuxumlarni oqini sarig'idan ajratib oldim endi tuxum oqimizani mikser bilan qattiq ko'piy bo'lguncha ko'pirtirib olamiz mana tayyor bo'ldi endi 6 osh qoshiq shakar solamiz Azgina-azginadan solib ko'pirtiramiz mana endi tuxum sariqlarini bitta bittadan solib olaman aralashtirishda davom etaman bunda pastroq skorsda aralashtirganinglar ma'qul mana tayyor endi разрыхлитель bir choy qoshiq soldim и oldindan elangan unimni ikki osh qoshiqdan solib aralashtiraman bunda olti osh qoshiq un solaman hammasi bo'lib olti osh qoshigqni solinadi birdaniga hammasini solib yborsak cho'kib qolishi mumkin biskvitimiz shuning uchun ikki osh qoshiqdan uch marta soldim bunda video sal tezlashtirilgan sekin aralashtirishga harakat qilinglar bir biryoq tarafga qarab aralashtirish kerak shunda cho'kib qolmaydi endi hidsiz salat yog'ini qirq millilitr soldim bu biskvitimizni quruq bo'lib qolmasligini ta'minlab beradi buniam ham yaxshilab aralashtirib olamiz bir tarafga qarab tayyor bo'ldi endi massamizni listimizga solib tekislab olamiz bir yuz sakson gradusda yigirma besh minut yarim soatda pishib chiqadi man bitta oq ok, bitta qora biskvit qilyapman qo aytganimdek oq ok biskvitni videoga oldim qorasini alohida qilib olib o'tirmadim qora biskvitga hammasi bir xil qilinyapti -xil faqat to'rt osh qoshiq un bilan ikki osh qoshiq kakao soldim farqi shunda bo'ldi endi biskvitlarimiz pishguncha krem qilib olaman ikki yuz ellik gramm saryog'ni mikserda yumshatib olamiz va iris molokodan ozginadan bir qoshiqdan solib kremimizni ko'pirtirishni boshlaymiz hammasini birdan solib yubormanglar sgushenkani shunaqa ozgia ozginadan solsa kremimiz ham chiroyli chiqadi endi bir osh qoshiq mayda kofe soldim bu kremimizni mazasini juda ham yoqimli holatga keltiradi endi biskvitlarim pishib chiqdi mana tekshirib ko'rdim cho'p bilan quruq chiqdi cho'pim demak pishdi bitta oq bitta qora biskvit qilib edim shu ikkalovini endi issiq paytida gazdan olgandan keyin o'n minutlardan keyin yoki besh minutlardan keyin chochuv qo'yib shunaqa o'rab olish kerak o'shanda u krem surganimizdan keyin o'ralish qulay bo'ladi endi mana sovuguncha o'ralib turdi sut bilan propitka qilib oldim sochig'ini olib tashlab orqasidagi qog'ozlarni ham olib tashlanglar xohlasanglar ruletni aylantirayotgan paytda olsanglar ham bo'ladi qulay bo'ladi mana krem surib endi maydalangan yong'oq sepyapman sizlar xohlasanglar boshqacha mevalar solishinglar ham yoki maydalangan shokolad solishinglar ham mumkin endi uni orqasidagi qog'ozlarini olib o'rab olamiz mana ikkita ruletlar tayyor bo'ldi endi qolgan kremimiz bilan ustlarini yonlarini hamma yog'ini bir xil bir tekis taqib kremlab olamiz mana kremlarimizni surib oldik endi buni xolodilnikka qo'yib turamiz ungacha ganajh tayyorlab olamiz buning uchun 200 ml millilitr sutga bitta plitka shokoladni solib qaynash holatigacha keltiramiz lekin qaynab ketishi kerak emas qaymog'imiz shu qaymoqni issiqligida shokolad ham erib oladi mana tayyor massa hosil bo'ldi juda ham chiroyli endi uni ozgina sovutib olamiz sovugandan keyin ustiga quyaman hammasini e pichoy yordamida ustlarini tekislab chiqishimiz kerak sizlar xohishga qarab bezatsanglar bo'ladi man shunaqa bezatish xohladim Xohlasangiz, shokolad ustiga qirib qo'ysanlar yo boshqa bu narsalar bilan ham bezatishingiz mumkin mana tayyor bo'ldi endi ustlarini bezatib olamiz man shunaqa bezatish xohladim sizlar ham tayyorlab ko'ringlar videoyim sizlarga yoqdi degan umiddaman hozir ichini kesib ko'rsataman lekin hali buni xolodilnikka qo'yish kerak холоdiлнikda kamida ikki soat turishi kerak man sizlarga сразу kesib ko'rsatyapman sizlar ham tayyorlab ko'ringlar kanalimga a'zo bo'lishni unutmanglar keyingi videolarimda ko'rishguncha salomat bo'linglar